Halkımızın malakalı ve sıfatlı tıbbi hizmetlerden faydalanış imkaniyatını yana da kengaytiramiz. Havala bepul tıbbi yordamının kafolatlangan hacmi qonun bilan belgilanadi. Ajratilayotgan mablag'lar har bir bemorga yetib borish uchun davlat tibbiy sug'urtaga o'tishni tezlashtiramiz. Kelasi yil bu tizim Toshkent shahrida boshlanadi. To'g'ri ovqatlanish va sog'lom turmush tarzi yangi umummilliy harakatini mahalladan boshlaymiz. Bu harakatda yoshi qari barcha yurtdoshlarimiz o'z o'rnini topishi kerak. Aholiga birlamchi tibbiy xizmatlarni yanada yaqinlashtirish ishlari davom ettiriladi. Kelasi 2 yilda har bir oilaviy poliklinika va shifokor punktlari eng kerakli uskuna va jihozlar yetkazib beriladi. Ekspress laboratoriyalar to'liq yangilanadi. Keyingi yili qo'shimcha 140 ta oilaviy shifokor punkti va poliklinikalari, 520 ta olis va chekka mahallalarda ixcham tibbiyot punktlari tashkil etiladi. Shu bilan birga onalar va bolalar salomatligini muhofaza qilish bo'yicha 3 yillik alohida katta dastur qabul qilinadi. Barcha tug'ruq komplekslari to'liq ta'mirlanadi va jihozlanadi. O'rinlar soni 35% ga ko'paytiriladi.